Mana kaptarlari kasal bo'lib qolayotgan aka-ukalar uchun. Nafaqat kaptar, tut, qush, kanalika, yovvoyi savollar. Ular qushlar bo'yichagina faqat. Endi bizda hali ko'proq kaptarga ishqibozlari ko'pda vabshe. Modoringiz nima uchun mana mashin? Masalan, bu kishichning infeksiyalar ozib ketadi-yu. Ha. Shunaqa narsaga, ko'zlarning atrofida suv to'planib qolishlari bo'ladi. Ha. Narsaga xlamidioz, trixomoniyoz bo'ladi. Buni gram nech pul yoki gram sotiladi endi bu o'zi? Gram ham sotiladi, pachkaga ham kelaveradi. Pachkaga olganda 200 ming so'm. Ha, bir pachkasi. Ha, gramga olganda 4 ming so'm. Gramga 4 ming so'm. Hozir bu ichi anaqaga-da ko'zini shamollashlariga infeksiyalar ozib ketishlar. Aha. Shunaqalar bo'layotgani. Masalan, mana to'g'ri bu yerda yozilgan salmonellyoz kasalligi ham ishlatsa bo'ladi. Kalibakteriyozga ham ishlatsa bo'ladi. Kishichning infeksiyalari ham ishlatsa bo'ladi. Yana nimalarga bor bunisi? Masalan, buni ishlatadigan bo'lsa, bu sistemni 4:1, ya'ni salmonellyoz kasalligi, ich o'tib kasalliklari 24 ming so'mdan keladi. Bundan tashqari shamollab qoladi-yu. Kaptaran. Pachkasi 200 ming so'm. Hozir buni suvga qo'shilib beradimi hammasini? Dog' suvga qilib beriladi. Masalan, bundan borib tugadi, yaqinda keladi bu qo'nni shamollab qurpayib o'tiradi-yu. Ha. Qurpayishga xirxirib qoladi. Ha, tomoq xirlab qoladi, bizga ham xirlaydi. Bundan suv oqishlariga ishlatsa ham bo'la oladi. Ha. Xudo xolasa yakshanba kuni kelish kerak. Bu oz tugadi. Kallasi ketganga dori bormi yo'qmi? Kallasi ketganga dori bor, faqat uni zakazga olib keltiryapman 135 ming so'mda. 130 kallasi tuzalib ko'p ketaman yoki baqa qatib qolaman shunda. 50% garantiya bilan. Ha, 50% garantiya bilan. 50% garantiya bilan. Dog'ilar. Bu dori qanaqa dori endi bu? Qushlarga ekan-a, ular. Bu kompleks. Asosan stress kasalliklariga, o'zini o'zi patini yuladi-yu. Aha. Shu holatlarga ishlatsa bo'ladi. Buni grammi qancha? Nechta grammi? 5 ming so'mda. Buni gram 5 ming so'm. Mana omnivit ishlatadigan bo'lsa, masalan, kattalarga ham libo'y qushi bersa bo'laveradi. Bu nimaga u? Bu belgiyaniki, bu immunitet tizimini qo'nni oshiradi. Qushda sog'lom qush mana, sog'lom qush beradigan bo'lsa, yil davomida bir xilda saqlaydi. Ha. Ana shunday ko'rkini ham yo'qotmaydi, tuzilishini ham bir xilda. Buni gram necha pul? Kasal yuqtirmaydiganda immunitet ko'tarsin. 5 ming so'mdan. Buni gram 5 ming. 500 ming so'mdan keladi, 200 gram bo'ladi. 200 gram idishga 500 ml qo'lida bo'ladi. Idishga oladigan bo'lsa, libo joyiga dastavkasi bepul. Ha, jizzaxlagan bepulmi? Bepul. Libo joyiga bepul. O'zbekiston bo'ylab bepul. Ha. Masalan, Opti brand oladigan bo'lsa, qushlarning bolalari besabab o'ladi-yu, gnizdo. Ha. Shu narsa besabab o'lmasdan triat tushiga kafolat. Ha, bu onasiga berilsa, endi onasi bab bolatga. Faqat bu ovqatga qo'shilib ber. Keyin linkga chiqib qolasa, nimadan qushlariki? Pati chiqmay, o'smay qolyapti, qanoti yetmayapti. Asosan bu narsa valnis deyiladi bo'ladi. Ha, valnis deydi, shuna bo'lyapti. Valnis deydi bo'ladi. Bu narsa birinchi yo'li Fransiyada boshlangan 1874-yilda. Bu narsani hozirgacha davosi topilmagan. Ha, davosi yo'q. Faqatgina vitaminlar bersa 50% tuzalib ketishiga daveriya berilgan. Asosan 100% imunna mana shu dori beriladi deb hali ishtima aytilmagan. Ha, unga dori so'g'iganda hisob. Bu yerda mana parovka uchun bor, to'rt qushlari, kattalari umuman ishlamayotganlariga. Ha, mana kattalar tuxum qo'ymayotgan bo'lsa, kattalarni, to'rt qushni kanarekan tuxum qo'ymayotgan bo'lsa, bersa bo'laveradi mana. Mana undan qo'lingizdagidan-a? Aha, 1 gram 250 mg suvga. Ha. Ha, masalan, 5 plot tuxum qo'yayotgan, bu ham tuxumlatadi, lekin 5 plot tuxum bo'lsa, bolasi bo'lmayotgan bo'lsa, paxta bo'qilayotgan bo'lsa, tashqari kanarekalarga bersa, sayroq ham qiladi. Ha. Sayratadi. Konkurslar bo'ladi-yu, 1 yilda bir. Ha. Tojikistonda, O'zbekistonda mana shu narsalarni berib olib boradi konkursga. Bundan beradigan bo'lsa asosan gul changlardan tayyorlangan kalsiy vitaminlar. U ham qushga. Kaptarga bo'lami bo'lmaydi? Qushga ham libo qushga. Aha. Masalan, bundan beradigan bo'lsa immunitet tizimini qo'nni oshiradi, kalsiylyuks, ya'ni suvak tizimlariga ham foyda beradi. Kattalarda misol bolasi kichkina bo'lib qolsa kattaytiradigan dori bormi yo'qmi? Kattaytiradiganga mana mashinadan beramiz. Qonli siklik turasini yaxshilaydi, suvak tizimini, qonli organizmni. Ha, 100% katta qilib tutib beradi. Agar to'sh qurigan qanaqa ko'shaga? Kaptarga. Kaptarga to'sh qurigan, xolasiz, bundan berasiz.
formi bir setre. Olasız bundan bundan bir sizden bul aradı. Yani bu törge bir. Yani ayetel 100% olsa 25%'dan her bir kasarlıyla bölünüyor. O polisde 100% fakat o şey kasarlıydı. O diyor. Mesela kan taç bir adı yan bu suyu bana kızıl renk. Kızıl renk. Lüboy kuştu kızıl kılı aradı. Ha. Lüboy kuştu. Asosan bunu bir işaretle kızıl kenara ikilayı bir adı. Opal kenara ikilayı var o tuşları kızıl çıralı turalı şulayı bir adı. Lekin sarıktan oktan birisi kızartır var adı. Yoga patını? Lüboyunu patını kızartır var adı. Yok. Onun hazır. Ok kaptarga verseniz kızartır var mı? Kızıl kaptar koyar. Bir tül odan ki. Agar sinalgan ashi bu qizil qizartir. Sinalgan. Buni toshkina hammasi 100% beradi. Buni qo'llab ko'rganlarni kommentariyaga yozgan, yozadigan. Masalan, orodigel. Tabiiy vitaminlardan, tabiiy mevalardan tayyorlangan sitrus mevalardan. Ziyoni yo'q. Ya'ni ich o'tkilariga, oshqozonni ishlamay qolganlarga, bilsiz qorin bo'shligi ishib ketadi-yu, zahor bo'lib, axlat to'planib. Shularga ishlatsa bo'ladi. Masalan, bu polisdagi 4000 so'm girami, pastda 200 ming so'm. Bular to'lovga Germaniyani ki, to'lovdan tez yetkazam. Kaptarlargami? Aha, to'lovdan chiqaradi Germaniyani ki. Bu mana Belgiyani ki. Farqi yo'q, xohlagandan yoqtirgandan olaveradi. Yana bor zo'rlarimizda, ya'ni buni ko'rsatuvchi mana 10 ming. Haftasiga bir marta beriladi. Bu Nektones Germaniyani ki, buni haftasiga bir marta emas, imkoniyat bo'lmay qolgan holatlarda 3 marta haftasiga kerakdi. Imkoniyat bo'lsa har kuni. Ha. Har kuni immunitet tizimini vaqtincha zo'r qiladi. Agar bu mana parovkaga dedim, ikkalasini aralashtirib berganda effekt juda ham zo'r bo'ladi. Nimaga? Buni berganingizdan keyin o'zi bermasangiz ham qush bolalasi tanasida kuch quvvat qochadi. Aha. Bilsa, hamma biladi buni. Link ketib ketadi. Quvvat beradi. Ha. Urinib ketmaydi. Lyuboy kuş aralashtirib beradigan bo'lsa. Nech pulu? Grammi 5000 so'mdan grammi. Ha, bun bilan bu, xuddi bun bilan bundaqa. Aralashtirib bersin. Ha, bu faqat bir haftada bir marta. Menga o'xshab har kuni yoki 3 kunda bir marta, haftasiga bir marta o'ta kuchli. Ha. Buni funksiyasi tuxumni 5 plot tuxumlarni ham plotli qiladi, sayratadigan. Bunda faqat ko'paytirish imkoniyati bor. Ha. Bunda ko'paytirish imkoniyati, sayratish imkoniyati, 5 plot tuxumlarga imkoniyat berilgan. Bu ham mana bolalarni besabab o'lmasligini kafolati xuddi shunaqa. Bu Germaniya, bu Belgiya. Bu nimalar bo'lgan? Bu yerda hamma qushlarimiz bor qiziqqanlar uchun yoshiga yetgan ekan, tayyor ekan. Hozir bularni 250 ming so'm deyapti jupini. Telefon nomeriga kelsak 90 3lik 784 90 12. Ha, Asakadan. Telefon qilaverasizlar. Qiziqqanlar uchun. Bolalar 60 ming deydi. Mana bakiyni tozalar uchib o'ynaydiganlari dumini setra qilib qo'yibdi. Jupiga 60 ming so'mni. Qonni ochib qopdi. Bunda tashqari qaysi biri erkak mana? Qo'ya uchoyam mana. Mana narmi? Bu qanaqa uchadi aka, o'chirmagan so'zingiz. Roshigim. Ha, pastonika. 50 dan berasin bermasin bularda, aka? 50 deb pastda bo'landimi yo tepasidan? Jupini. Ana bagin narxini so'rayotganlar. 40 mingga bermapti, shu 50 dan sotiladi jupni. Mashlar toza bo'lsa kerak. Qonati bor ekan mana. Saroki nech pul ekan? Saroki 40 ming kam. Saroki so'raganlarchi mana 40 ming kam bor. Bolasigina bu hali. Bitta o'zi ekanda bo'l jupi ham yo'q ekan. Sarokilar kimdagidir o'ynaydi, kimdadir o'ynamaydigani bor. Har xili bor-da buni. O'ynaydigani ham bor, o'ynamaydigani ham bor. Mana uchib o'ynaydigan sochlarimiz, oqlarimiz. Mo'lli qora soch ekan. Bularda beradi bir 25-30 ming bo'ladi mashlaqalar.
Hozir sharoitga danni va menga monolar 15 ming 20 ming bo'ladi. Bari aka uni qo'shtirlar boqaganda. Haftarda aka oxirgi paytda tushirilmagan. Bu moda. Fayda ekan. Sizlar yangi olgan ekan, jupini 700 so'm baho aytibdi, uchirmagan ekan. Uchishini ham bilmaydi, qanaqa uchishini. Qo'yamiz deb yotdi. Qumga aylab yuribdi ekan. Sizini qo'shtig'i kam bo'lar ekan, ko'proq yakat tug' bo'lar ekan, chubat bo'lar ekan. Ha, qoradimlar. Bir jup qoradim, chubatni paypoqlik. Rasa chiroylik. Kakanski ekan. Bular Tashkentski desam, yo, Tashkentski emas, Kakanski deyapti bular. Qayeru Kakanski? Qo'qon. Bular Tashkentski desam, Tashkent emas, Qo'qonski ekan. Qo'qonning kaptarlari ekan. Lekin o'xshaydi ekan. Jupini 150 ming deyapti bularni. Bular ancha joylab turib o'ynab, chiqita tepada ekan o'yinni yo'qotadi. Bu nega cho'ldi jarlar? Odalim, yangi mramor tikyapti-yu. Ha-ha. Marvonlar mramor tikarga. Buni anjans ko'zimizga qo'shdik, oq bosh ko'kchigi. Bu baki. O, bu chi qora tashadi-yu. Qora qayerdiki? Qora biz chi bu? Bo'larmi? Ha, qora oz tushirgan. Qanaqalar juzab yijadimi? Anaqa. Narmi modamashi? Nar ekan. Doktor o'ynaydigan ishlamayapti. Yangi daftar. Kesib qoladi. Qoramı? Aka uchari o'ynaydi-yami? Bularchi, bular Qo'qonskim bular? Yaxshi, Tashkentskim bular. Bular Tashkentskim. Bu sizlaringiz jupmi bu? Jup, hammasi jup. Bu narim odam bu qora. Qora haykalamiz jupi 300 ming so'mga. Qo'shtig'i nar ekan, oq ko'z ekan qo'shtig'i, nargisi razniklas ekan, modasi. Uydan olgan chiroyli ko'rinsa kerak. Bozorda kletkada yaxshi ko'rinmayan. Mana sizlar. Sizlar pulli sizlar bular, uchmaydigan. Anjanski. Sardo, sizlar necha pul aka? 1.5 million so'm baho aytibdi. Lekin zo'r ekan. Mana qizlar haykallar. Qani, nechta? Naroq ko'z ekan, modasi razniklas ekan. Sochlar mana. Bozor kuni kelganmi? Qizlar aka yaxshi ekan, kalla soq, ishtonlar yo'q. Narxini so'ramay qo'yib, so'ramasa aytib ko'raman, jupi 1 million, 1.5 million so'm bo'ladi, va. Ko'rdim. O'p. Pokistonimiz bor ekan, nar ekan mana. Hozirgina qonatlar yurishlardi. Akamiz kelganda boqlaringiz qanaqa uchadi? Boqlaring uchadi aka. O'p turib 20 ming. Qo'ylar yaxshimi? Telefon nomeringiz ayting-da aka. 94. Aytoring. 101. Aha. 72 72. 94lik 101 72 72 oq so'raganlar o'pdim 20 ming so'mdan beradi mana shoqlarda. Ishlari yaxshi ekan. Pokiston necha pulga berasiz? Pokiston 200 ming beradi. Pokiston 200 ming so'mga. 200 ga beradi. Akaniki sizlarda 50 ming so'm aytdi. Bari siz ham ko'payib ketdingiz.
Sigin. Moti Roşa. Görre gene bu. Ya görün. Dümü kökü. Görre karamin yaptı. Özellikle bu kalas kaptar arzan bulup. Bazarda 15 bin, 20 bin, 30 bin getirdi. Normal ile satılıyor. Şimdi ben alıp satar, arası köpeyip gitti abi. Dehkanla alıp satar ki. Bu hakkımızda alıp satar. Ancandan kaptarları var. Rasayam köp. Şuna kadar katta kaptar abi köp. Kızılları 200 bin de yaptı cüpünü. Roşu. Kızıl toş şınar mı? Moda. Moda iken 500 bin sonu ki bana. Bu görre gene bu. Görremiz 500 bin sonu ki. Nara iken çaptı iken. Yani kımmatını taşın ki. Bu çindi mi? Ne çıpır bu? 500. 300 bin ne kalması? Bar fakat pulliler bulatı bu gene. Gökçeler ne spil cüpüge? Bunlar da cüpüge 500 bin. Gökçeler yer duyra ona kadar üçme de tam getir türgen. Ait koyalık nimas pul. Pulu gündü yedin olay. Sonra yer duyra havas görüyordun ancağın sikide. Üçüm ediyon rogodan da bu. Mono ölçelesi mi ne kaçı? Mono ölçelesi. Mono bu, boş kadar oldu.